Hamalaringga assalomu alaykum. Jigarli yaxshimisizlar, zo'msizlar? Mana bugun assalomu alaykum hammalaringga. 8-iyul. Hamalaring yaxshi. 8 o bugun. Shanba kuni soat 4:45. 4:45 sahar soat 4:45. Biz через Канибодом. Beşarık, Oltarık. Через Канибодом, да, ше? Өзбекстанге, Андижонге жол алабыз. Шарханга барабыз енді ата жойымызға. Оғлы өскен жойымызға барып, зиярат. Барып, амакеларымды, амаларымды bir xabar olib kelamiz, xudo xolasa. Samon be. Samon? Qirqsamu. Men beraman. Nomi. Man, vaqti to'g'rimisi? Betdan chiqib chapga ketamiz endi biz hozir xudo xolasa. Qaytdim. Yo'q, hech kim. Soat necha? Soat 4:51. Bir soatda yana bundan ketamiz. Erkam şiir bitmezdim, yozmazdım gazel. Maftun ham etmegen, birorta güzel. Qo'shiq ham aytmazdım, chertmazdım rubob. İşq degen tuyg'udan chekmasdim azob. Qo'shiq ham aytmasdim, chertmasdim rubob. Ishq degan tuyg'udan chekmasdim azob. Oydin tun qo'ynida sanab yulduzlar, baxt ham qidirmagan bu qora ko'zlar. Menga ilhom bergan o'zingsan suruv. Qalbga qo'shiq soldi o'shal uchrashuv. Menga ilhom bergan o'zingsan suluv.
xalqga qo'shiq soldi o'sha uchrashuv. Sog'inganda seni hamrohim rubob, qo'shiqlar bo'ladi dardimga malham. Hayolim boshlanar Madaniyat. Madaniyat. Ko'rlibodam rayon. Madaniyatni ham oling, insonga qiling deydi.
Yaxşı. Madaniyatni so'raganlar mana e'tiborlaringa madaniyat. Qani bu odam rayon. Markaziy ko'chasi mana shu yerda. Перегрузуз ба? Указательно. Исфара. Энге. Торып Баткенге барадан шу. Шунақа зөр қиган йолды. Ана бияққа Исфараға кетер ке. Бияққа прямо, яны кәне бодан. Ремонт дорога бараган, надо рохсозин. Көчкәк. Мына юр хата кийин булады, карап әйтте я. Без хуҗам не яшәргән. Спец техникала. Эшләп ятыпты. Биодан башланыпты да. Ремонтлар. Neft. Markaziy savdo umet. Rosneftga o'xshaydi. Kani bodomli akalarga assalomu alaykum. Jigarlar durustmisizlar? Silonni boshlandi. Mana kani bodom. Круговое движение. Avtona xonga salom. Avtona bujedi doski boshit. Mana kani bodom yo'm deyim. Avtona qizim. Mənə yaxşı görgən. Bu şəhər Kəlibatom. Zorak Vietnam. Mega Oil. Yo'l o'zi o'tadigan ketish kerak edi yo'q remont. Bu shahar necha bu? Chekani badom sentrim mana shu. Endi kelamiz sentriga. Bet emasmi qilib?
qayoqqa? Bizga chapga. 1924-1974. City qurilayapti ekan. Toza-ku shahar deychi, o, kani bodoma. Jangga o'xshab ketar ekan. Podrushka dugona ho, injani ham udaski podrushka. Simishni tseni qanaqa qanda operib o'tdi. Gulgulu narxlam. Hamda Mekkadagi narxon. 40 ekan buni shaharda ichib etdi. Bu etajlarni qara. Qani Bodom City deyotdi-ku. Tan avtovokzalga kirasam. Karvon Cargo. Ham nima bor u pastda? Stansa Kanibadam. Jelezno-dorojniy. Chapkami bu yerdan? Biz to'g'ri ketamiz. Yo, shu siz aytayotgan joylarga. Advery da advery ekan. Yuk beryapsiz. Rossiyadan Kanibadam sifari. Yuga bor berarkan. Город спокойный, светофорлар hammasi ishlaydi. Gapurupda shuncha yo'q светофор. Barodaron ekan restoran, barodaron. Oshnalar degan, друзья. Akalar degan. Qani bu sivilizovanniy joy ekan-da. Kendi adamlar çıkıp kutamız mı diyeyim amca? Hisorak ekan u bet, hisorak. Taborgacha kamgina. Stop bor ekan mana bu yerda. Bu o'sha temir yo'lmi bizda oldimizdagi? O'sha bizniki. Na mana yetib keldi o'sha patarga. Patarga hali bor, hali masa zavodga borish kerak. Hali boramiz. To'g'ri. Bu qo'ldan chiqardik. Ha, bet nima mana mana bet. Axta zavod. 1996-yilchi sol. Nazaron 1995. Bana şolki uyup uydu. Ben de böyledim ben de yolu ya. Haa. Ben şunu kapkep koşuşadım. Haa. Zor yer beler kendine ki. Dih, Konobot. Dih, Konobot eken, yenge. Halaba.
Galaba eken, galaba tamam. Patlar ekemen şimdi. Patlar yazıp koydu. Masa zavutu da biz Gavuruk'tan cidden gelip masa alıp gider. 52, yaz 52. Nimet'e taşırdı. Kirli oldu mu tam orada? Şu odama mı öldü? Center mi bit? Zorca eken o. Patara. Asfalt yangi eken de bitti. Sivilizasyon bu tükü bit lan. Safi Dorak degan joy ekan. Ochiq ekan hamma. Tamojna o'tib, yana продолжать qilamiz syomkani.